poytaxtimizdagi taraqqiyot strategiyasi markazida turkiyadagi nufuzli hamkor marmara group strategik va ijtimoiy tadqiqotlar jamg'armasi bilan birgalikda davra suhbati tashkil etildi o'zbekiston va turkiya diplomatik munosabatlarining 30 yilligi o'zaro manfaatli hamkorlik dinamikasi istiqbollari mavzusida tashkil etilgan uchrashuvda xalqaro ekspertlar ilmiy tadqiqot instituti mutaxassislari hamda diplomatik korpus vakillari ishtirok etdilar davra suhbatida ishtirokchilar so'nggi yillarda ikki davlat o'rtasida rivojlanayotgan yo'nalishlar xususan xavfsizlik va mudofa, savdo va iqtisodiy turizm energetika qishloq xo'jaligi hamda madaniyat sohalaridagi o'zaro manfaatli aloqalar kengayib jadal rivojlanayotgani haqida so'z yuritdilar undan tashqari turkiyaning boshqa bir uh, yo'nalishdagi tajribasi bu o'sha uh, tekstil uh, sohasidagi katta tajribasi chunki dunyoda uh, yetakchi o'rinlarda turadi bu soha ham um, o'zbekistonda so'nggi yillarda jadallik bilan rivojlanyapti juda mm -hmm. katta mana uh, samarali ishlar qilinyapti bu klaster tizimi joriy qilinganligi yoki mm -hmm. e, bo'lmasam o'sha aynan tekstil sohasida faoliyat yuritadigan uh, tashkilotlarning soni ortib borishi ya'ni tayyor xom ashyo ishlab chiqarishga o'zbekiston katta e'tibor qaratayotganligini inobatga olib turib aynan turkiya bilan bu jarayondagi hamkorlikni ham yangi bosqichga olib chiqish bu istiqbolli yo'nalishlardan hisoblanadi tadbir davomida qatnashchilar yangi ikki ming yigirma ikkinchi yil davomida ham aloqalarni mustahkamlash borasida olib boriladigan rejalar xususida aytib o'tishdi turkiya bulunan tijoriy va siyosiy turkiya va o'zbekiston o'rtasidagi munosabat va siyosiy aloqalar bugun yana yangi eshiklarni ochdi biz 2022 ming yigirma ikkinchi yilda turkiyada o'tkaziladigan iqtisodiy yo'nalishdagi katta xalqaro tadbirga o'zbekiston vakillarini taklif qilamiz bilasiz ikki davlat o'rtasida aloqalar yaxshi yo'lga qo'yilgan biz nafaqat davlat tashkilotlari balki tadbirkorlar fuqarolik jamiyatlari institutlari bilan aloqalarni mustahkamlab xalq diplomatiyasi yo'nalishini ham yo'lga qo'ymoqchimiz ma'lumot berilishicha ayni paytda yurtimizda 1700 ta turk kompaniya va firmalar faoliyat yuritmoqda ular jami 50 mingdan ortiq ish o'rinlari yaratgan davra suhbati davomida keyingi yillarda ham tijorat sohasini rivojlantirish bilan birgalikda qurilish texnologiya va muhandislik yo'nalishlarida ham aloqalarni kengaytirish masalalari xususida so'z bordi va takliflar o'rtaga tashlandi